katta yoshdagi odamlar ko'p misol qilay, besabr bo'lganlarni aytadiki, bir odam bor edi falonchi, shu ayoli bilan munosabatda sabr qilmasdan ajradi, bolalari yetim qoldi, yillar o'tdi, mana shu bolalari juda ham katta-katta insonlar bo'lib ketdi, ota xijolat bo'lib qoldi. Agar ozgina sabr qilganda hozir rohatda yashardi, bechora ota juda qiyinchilikda deb qo'yadi. Chunki u faqat illat izladi-da, ayolidan illat qidirib bo'lmaydi, uni o'sha undan fazilat, undan yaxshilik qidirish kerak. Bir tomoni yomon bo'lsa, yaxshi tomonini topish kerak. Ovqatni yomon qilayotgan bo'lsa, muomalani yaxshi qilyapti deb izlang. Muomalani yaxshi qilyapti-ku, boshqa narsani qila olmayotgan bo'lsa, boshqa yaxshi qiladigan jihatini topib izlaymiz. Agar ayib qidiraveradigan bo'lsak, oila buziladi. Shuning uchun oilalarni asrab avaylash bizning eng muhim burchlarimizdan bittasi. Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan o'rnak olaylik. Xadija onamizni